İyi işin lan, erken evlensin. Kalıysa. Dur işte kalayım. Kalıysan, bir gün joy gi. Durdu kalayın, durdu. Assalamu alaikum. Sancarbek Uskan Ahrumatlı obunatçıları. Bana bugün haptanın seyşembe günü 25. iyun 2024. yıl. Biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Dulan mahallasidamiz. Hurmatli g'ular, xo'jakam suyurmalar kelganmiz. Chiroyli qilib bu qolat obzor qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar. Siz biz kirgizib borayotgan videolarni ichlardan o'qib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli g'ular, nomlarni ekranga yozib qo'yamiz. Qo'yiladigan nomda WhatsApp, Telegram bor. Undan tashqari biz Telegram kanalimiz bor. Sanjarbek Uzdum nomlangan. Lotin harflarida yozsanglar katta harflarda chiqadi. Hozir kamiz firma manzil lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Keyin kelinaveradi. Lekin topishga ham qiyin emas. Agar siz Farg'ona tomonidan, Yazyovon tomonidan keladigan bo'lsangiz, Shalxon kuridan chap qo'lga. Shunda burilganingizda g'idita necha kilometr? 7 kilometrdan ko'zi afisha bor, o'shandan o'ng qo'lga kirib olasiz. Yo'q, siz Andijon tomonidan keladigan bo'lsangiz, ana Sentor tomonidan o'ng qo'lga burilasiz, yana 7 kilometrdan keyin shetda joylashgan. Xullas, yo'lda bo'yda desak ham bo'ladi. Ilyosxon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shukursiz, sarchamasiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Musofirda akalar, charchamayapsizlarmi, tuzimisizlar? Xudo xolasa hammaga shunaqa buqalardan boqib, yaxshi kunlarga xizmat qiladigan yetkisin, xizmat qilishga inshaalloh aka. Aytganingiz kelsin. Xohlasa bugun obzorni boshlab oldik endi. Xudo xohlasa. Narxlar ham udar bo'ladi bugun aka inshaalloh. Ilyosxon yana yondirasiz narxlarni? Xohlasa. Yondiramiz, kuydiramiz ham. Necha partiya molimiz bor? Hisobda bir partiya. Hisobda bir partiya. Mana yana kichikroqlardan bir 20 boshni tayyorlab qo'yganmiz, xohlasa. Bo'ldi. Mashhur bugun qaysi tomonga? Samarqandga ham bor, xudo xohlasa. Samarqandga ham mashhurimiz bor, xudo xohlasa. Bo'ldi. Ilyosxon, o'tgan safar jonli efirda hali inson topdik, keyin kelishdi. Baxtli insonni ismini Shavkat aka-da. Shavkat aka-da. Shavkat aka-da. Omonatdan berib oldingiz-a? Xudo xolasa omonatni berib qutuldik, xudo xolasa. Juda yaxshi. Bu mana qo'ymayapti, xudo xolasa bundan keyin yana davom etadi. Davom etadi challenge. Xudo xolasa, ha, challenge davom etadi. Xudo xolasa. Bundan yo'llamamiz bor, xudo xolasa. Yana yaxshi. Hurmatli g'ikolar, demak, sekin boshlaymiz. Ilyosxon, nimadir demoqchimisiz? Ha, bir ikkita kommentariyada ham hali o'zi qila olmaydigan insonlar ham bor, hali mol ustiga mindiradi. U mol ustiga mindirish emas, to'g'risida. Biz chin ko'ngildan qilganmiz uni. Xudo xolasa chin ko'ngildan bo'lgan i bundan keyin ham chin ko'ngildan bo'ladi. Mol ustiga mindirib, nabrot arzon sotayotgan xudo xolasa o'zim. Kelishaveradi, ko'rishaveradi. Molni bizga bincha qolgani yetadi aka, xudoga shukr. Bitta mol bilan emasda biz ish. Xudoga shukr, o'zimizni boshqa ishlarimiz ham bor. Ha, bilaman. Chetdan mana seri olib kelamiz. Kelsa molnikidan ko'ra ancha yaxshi, xudoga shukr. U ishi? Ha, u ishimiz. Bu o'zimizni hobbi, yoshidan qiziqqanmiz, maktab boqqanmiz, shuni kelib qilib ko'raylik dedik, xudoga shukr yurdi, qilyapmiz. Xalqqa arzon olib kelaylik, maqsad xalqqa arzon olib kelib, xalqni ta'minlash. Iloyim aytganingiz. Xalqni boy qilish. Shior xalq boy bo'lsin. Rahmat. Demak, ketdikmi? Xohlasa ketdik. Boshladik. Qani bitta-bitta chiqishlarni hozir yerga qilib turamiz. Bu yog'ini bosamiz. Bugun Samarqandga mashhurlarimiz bor. Samarqand, Sirdaryo, Jizzax, Qashqadaryo akalarimiz ham aloqa chiqolsa onlayn savdo ham bo'ladi. Onlayn savdoda Azbek ham shug'lanishadi. Nomlar 93lik 717 200. Kechirasizlar. 93lik 217 3333. Qaytaraman, 93lik 217 3333ga aloqa chiqsanglar, onlayn savdoda asosan Azbekamiz bo'ladi. Demak, ketdik. Hurmatli g'iklar, qani bismillahirrohmanirrohim. Shuyimkamiz boshladik. Yana har doimgidek hurmatli g'iklar, Abdulla akamiz pitkanalarga cho'miltirib qo'ygan. Yana paftorini qovsalar ham bo'laveradi, lekin do'millab qolibdi mollar.
xolasi ishtahala yaxshi ekanda aka. Narxlarni shunaqangiz qo'yib beraman deyapti. Hozir video davomida hammasini bilamiz. Bu chiqayotgan nechta edi, Ilyosxon? 70 bosh aka. 70 bosh a? Bitta qo'daga zo'r aytasan, xudo xolasa. Xudo xolasa. Joy bo'shaganlarga. Joy bo'shaganlarga juda bu. Abdullaga. Ana endi Abdullaga ovozingiz eshitilyapti aka. Hojagam ham kelibdi-ku. Ha, keldi. Oz. Bo'ldi. Yaxshi, qani. Yo'qsan, vaqt aytadi. Baribir kelsanglar, mayda savdo qilganlarda, savdosi ancha-ancha tushib beryapti kelak. Yo'rasizlar, savdosi bor. Bemalol. Onlayn savdo bor. Dastlabki xizmatlari ham bor. Ketdi, qani. Ey, bu suvdan ichma. Shu. Bonada. Mikkilar ham bor ekan odasida, mikkilar ham. 70 boshmonlar ancha ko'rinar ekan. Bunday gullar. Xudo qaringlar. Oo, qachon. Assalomu alaykum. Hoji aka, yaxshimisiz? Kelib oldingizmi? Qani. Ketaveramiz. Ichma bu suvdan. Qani. Ketdik. Ha, shuni olamiz. Ashina olsam boshqa joyga olib boradi. Bu yerga kirsinmi? O't bu yerga. Ilyosxon nechi pul mana shu? Bu mana aka? Aha. 11.5. Ketdi. So'rab olaveradi anaqasini. Vijinga ketib qoladi. Ha, ketaveradi. Bo'ldi. Abdullaga u tomonga yuguraverasan endi aka. Onalar qarang. Buni o'zchi. Qaysi aka? Mana ikkalasi shoxdor. Na to'qoy bitta shoh. 11 dan aka. 11 dan 22 ga. Ketdi. Ayni ko'rsatib ketaveringlar. Ho. Mana ikkalasi qanchadan ketyapti? Bitta shohdor. 10.5 dan ketdi aka. Bo'ldi, joning sog' bo'lsin. Qani ketdik bo'lmasam, sekin ichkariga qarab kirib ketamiz. Ana mollar kelar. Bundan tashqari kim bitta maydaroq variantlar bor, ularni chiqaramiz. Ularni ham ko'rsatib boramiz hurmatli yigitlar. Hammasini diqqat bilan videoda hamma savollarga Ilyosxondan javob to'lamiz. Sizlarga ham menimcha javob eksaga betta mollarni bo'ylariga keladigan bo'lsak, deylik, biri 5 dan biri 20, biri 15 gacha ham deylik, bunaqa baland aytib olmaylik. Standart biri 15, biri 10 lik mollar asosan shu yerda shunaqa mollarimiz bo'ylari. Endi hurmatli kelkular, sekin ko'rsatib boramiz. Sifati zo'r. Mana qarang, kelishganini. Ilyosxon, ikkita to'qol nechi pul? Ikkita to'qol mi aka? Ikkita ham. 21.5 ga ketdi. 21.5 ga. Yana xayri bor. 21 ga ham ketdi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Ketaveramiz sekin. Ketdik. Buni ham oldi qarang. Ana shu bo'ylarni aytib yaxshi qildingiz. Kishini anaqalardan obunachilardan ham o'zi kommentariyalarda ko'pchilik kommentariyasida ham shu narsa so'ralyapti-ku. Aha. Bo'ylarni aytib ketamiz. Imkoni bo'lsa taxminiy shunaqa bo'ylarni aytib ketgan yaxshi ekan aka. Albatta. Voy, joningdan degan mollar ekanda bular. Mana aka. Ishtahalar o'ta zo'r ekan. Abdullaga ishtahalar zo'rmi aka? 2 ga 1. Uni ham ko'rsating, kalmik. Kalmik. Bu shundan tikdik bu qo'llarimizdan. Qani? Aslida Grenford mollar aka bir 90%. 90% aksariyat. Grenford oq boshda. Oq bosh Grenford mollarimizdan to xolasa. Bunlar qiyin jonivorlar. Mazza qilib boqadigan ekanlar. Xullas, haqiqiy chorva, haqiqiy dalani moli. Bog'imiz bo'lsa, tog'imiz bo'lsa ketadi. Mana ko'tlar hammasi dastlabkami ular? Ha, aka, bular shunaqa dastlabki. Dastlabkani mollar ular. Bir ko'rsatib ham qo'yaveramiz. Xudo xolasa egalari olib ketaman deyildi, zaklab berib ketgan aka, to'g'risi. Aha. Bir haftada olib ketaman degan turibdi, o'zimiz boqib chiroyli qarab aka. Ko'ryapti turgan bo'lsanglar, akalar mollaringiz bexijolat chiroyli turibdi. Addini qolib qo'yibsiz, ha? Addini qilib qo'ydim aka. Ventilyatorni yoqib, suvlarini. Hozir 14dan 42 ga. Hoji aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, yaxshimisiz. Sog'ingiz yaxshi. Rahmat. Assalomu alaykum. Sanjarov abonentlari hammalaringizga salom. Uzoqda yaqinda bugun akalarimizga hammalaringizga salom. Rahmat, hoji aka. Zo'r. Rahmat. 42 ketdan joyga. Qaysi uchalasi? Uchala sariq katta. Uchala sariq, ha? O'nadigi. Aha. Bu bunisi. Ha, o'zgarib ketdi, mana shu turdi. Ye o'zgar. O'zgaratdi. Bu ikkalasi Marg'ilon ketdi. Marg'ilon. Keling foto. Bo'ldi. 13.300 dan ketdi. 13.300 dan bu ikkalasi. Ha. Juda yaxshi. 42 ga nima ketdi? Rahmat. Bular 15 dan aytib turib,
14'den verdinizmi? He he he. Atepan'ı keledi, kol düşüydü. Sop. Sop var. Olasa çüberi yaptı zaten. Mok olaman dese bu dili de bosa buldu. Dili de bulup niyet kalır. He. Yok he. Ana. Hoca gelmez açı yaptı. Yakşı insan bu. Hareketin durduğumuzda düşüp olsa faydayım ki dedim. Şimdi bir durdum. Şimdi hareketin modu şey yaptı. Oh anam Allah'ım. Canvalı. Yakşı. Şimdi bir dakika. Maksatka kaydedigen musik. İlyas Khan. Ne çıkıldı şimdi bu aramız? Akep bu aramız. 10 milyondan başlayalımız. 10 milyon sonundan başlayalımız. Hop. Allah olasa. 10 milyondan. Hop. 5'ten 10 takımıyım akı. Aha. 20 adı top çıkama. Aşın işte 20 adı 10 milyondan bor. 20 adı bor ha? Bor. Yaxshi. 10.5, 11, 11.5 ketaveradi aka. Nech pul gacha eng baland? Eng patal o'ynatayim. 11 million 800 ming gacha aka. 11 million 800. Yaxshi. Aka, xudo xolasa harakat beringlar sunnatiga chiroyli qilib. Keladi ashiga. Qo'l tushadi. Ma'lumotingiz yo'qdi deydi. Ajratamiz, mana ko'radi. Usti savdo bo'ladi. Qo'l tushasa, yo'qatyapti-man dedim. Yoqib bo'lsa Poyda ham qilinmay qo'yiradi, xudo xolasa. Yaxshi insonlar o'zi bizga kelyotgan insonlar barisi yaxshi, bundan keyin xudo xolasa yaxshi insonlar keladi. Loyim aytganingizga. Xudo xolasa. Agar 70 boshni bitta joyga bo'shatishga hammasi Ilyos xon menga o'tdi deganga nima bo'ladi? Hammasi maka? Aha. 10 million 900 ming so'mdan ketdi aka. Nega 10 million 900 dan? Marketingmi bu yo'g'i? Yo'q, o'zi hisob ham bor aka. Chicha qo'yiladi xolosda, ozgina. Akamiga gapani 100 ming so'm yana tushdim. Ana, 10 million 800 ming deyapti. 10 million 800 ming so'mdan deshdi. Yana 100 ming biz sunnatiga o'tdi deyapti. Asxon aka, sizdan qo'shilib tursiz bularga shunaqa aka? Ha, bo'ldi mana. Ashiyam aka keladi, hammasini bir joyga olaman desa, keladi, qo'l tushadi. Xudo xolasa mol bilan chiqib ketadi. Eshityapsizlar, hurmatli akalar, agar 70 boshni bitta joyga bo'lsa, 10 million 800 ming so'mdan bitta joyga ketdi mollar, xudo xolasa hammasi chorvo. Dalani bola kelar, borasiz shundoqqina joyingiz bo'lsa qo'yib, lekin bog'lab olsangiz ham bo'ladi, lekin mana bunaqa joy bo'lsa yana ham zo'r akalar, tekin katta bo'ladi. Shunaqangiz zo'r o'zgaradi mollar. Inshaalloh, akalar ko'ryapsizlarmi mol sifatga, boshqasiga birantasi nima deydi? Bunoqqani, boshqasi yo'q, hammasi ayog'i, boshqasi bo'lgani yo'q, hammasi tanijoni sog'. Tavsiya qilaman, hurmatli akalar, shoshilish kerak bunaqa paytda. Naqd ko'ryapsizlar. O'ta zo'r qo'yib aytdi. Xudo xolasa, aka klientlarga ishlayapmiz biz. Klientlarga, xudo xolasa. Xolasa klientlardan motivatsiya olyapmiz. Yapti ochig'i. Sizlar arzon sotyapsizlar, deyapti. Shunga harakat qilyapmiz aka, xudo xolasa. Sog' bo'lsin. Har doim mana shunaqa xalqda nazaridan qolmang. Xudo xolasa. Har doim mana shu. Abdulla aka yondiryapti lekin. Bitta o'zi mana haydayapti, 70 dan oldi. Abdulla aka haqiqatan ovozingizni eshitmayapmiz biz. Ana bo'lsa. Abdulloh akamga hamisha gap yo'q. Ko'z tegmasin. Joni sog' bo'lsin. Xudo xolasa. Mana shu yerda 100 ta bo'ladi, 200 ta bo'ladi. Abdulloh akam bitta o'zi iplashadi. Qoyil qolishi. Men bunaqa inson ko'rmaganman. Haqiqatdan hammasi bitta o'zi iplaydi. Abdulloh aka bitta o'zi cho'miltiradi ana shumularda. Ana, ko'ryapsizmi? Yarim sotda cho'miltirib qo'yishadi. Buni ichida aka agar tamtasin bundan olsa o'zi Abdulloh akam ham doktorlikni ham qiladi. Yo'q. Pensib 400 shunaqalarda urib, oyoq og'risa olib kirib, davolab. Hoy. O'zi. O'zi. O'zi anaqa doktorxonamiz bor, olib kirib turib, qarab, rol olib kirib, alohida qilib qo'yadi. Klientlarga xudo xolasa sifatliga qoladi inshaalloh. Bu to'qol, u mikki. Shoxtada. Aha. Ikkalasi nechpul ketaveradi? Ikkovim aka. Mhm. Xo'p, 21 ga ketdi aka. 21 ga. Dastat ketaveradi. Ana bo'lsa, xudo xolasa. Aka narxlar xudo xolasa go'zal. Zo'r xudo xolasa. Olib kiramiz ularni? Ha, olib kirib ko'ramiz. Aka asnovniy bu yerda endi, lekin molimiz o'zi asli. Asli, ha, necha pul mollar ko'p? 10.5 dan 11.5 gacha mol ko'p. Bu yerda? Ko'p. 10.5 dan 11.5 milliongacha bo'lgan mollar ko'proq. Haligi bitta olib qo'yaman degan akalarimiz ham foyda qilishga ham, misol, hamma tomonlama ham go'zal narx bo'ldi xudo xolasa. I mollar pasti standart mollar aka. Bozorga ham olib chiqib bemalol foydalansa bo'ladi-da. To'pa to'g'ri. Bozorga olib chiqib ham, keyin o'zi masalan boqaman deb bog'iga qo'yib yuborib, yemlayman desa ham, hali kunda mol so'rayapti, xudo xolasa yemlab bo'lgandan keyin buni olib olgan odam. Xudo xolasa. Chunki standart molda bittasi bir oydan keyin, bittasi ikki oydan keyin tayyor bo'lmaydigan emas. Ularni olib ko'ramizmi Abdulloh aka? Olib ko'ramiz ular. Bo'ldi, eshikni och. 2 gabr aka. 2 gabr.
Allah niyam kayın tuhum basacağına. Albatta ki. Afiyet. Ha? Yangi. Yangi partiyadan. Aha. Bitta yuqa xudo xolasa. Ali pul yengiroq, ko'proq soniga ishlayman degan akalarimizga ham xudo xolasa yana tayyorlab qo'ydi aka. 20 tasini berdik, 10 ta qoladi, 10 ta yangi partiyadan qo'shib qo'ydi. Bo'ldi, tushunarli. Bo'lmasa hozir bular chiqardi, ketdik. Qanday hurmatli yigitlar, Salohiddin o'z shogirdimiz telefonni ko'tarmadi. Shuncha olib kelmadik. Salohiddin qolib ketdingda, shogird. Anjiyanim bo'ladi. Salohiddin o'z kanaliga o'tib obuna bo'lsanglar, biz bo'lolmagan bozorlarni borib, suyimkarlar qilishyapti. Sanjirbek tog'ingizdan deb qo'shinglar, salom deb qo'shinglar, xursand bo'lamiz. 70 boshda omonchi dahshat aytib bor. Aniq bo'ldi, yondiribdi 10 million 800 ming so'mdan gumonlar. Hamma joni sog' libo'y tomon, hamma tomon o'tgan. Mana Abdullaga yondirdilar. Tiga bilardi aka. Aka mollar kichigi yo'q, prosta puli arzon bo'ldi xolos. Puli arzon bo'ldi. Haqiqatan arzon bo'ldi xolasa. Haligi qossobga so'y berdim, 70 ta mol olaman, 50 ta mol olaman degan akalar kelaverar. Xudo xolasa. Bitta joyim bo'shatganlar-a. Ko'pchilik bitta ham sotasizlarmi deb savol beryapti. Bitta ham sotamiz xudo xolasa aka. Kelsa bo'ldi. Kelsa bo'ldi. Bitta olami, 10 ta olami, 5 ta olami. Hammasi hamma klientlarimizga xudo xolasa bir xildagi muomala inshaalloh. Inshaalloh. Qo'limiz ko'ksimizda hamisha. Hoji aka ham so'rashib qo'y. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hoji aka, yaxshimisiz? Sog'sizmisiz? Rahmat. Zo'r. Hoji aka, o'zingiz qalaysiz? Zo'r, Allohga shukr. Qalaysiz? Rahmat. Bugun hoji aka yo'q ekan, endi asxonaga chiqib odam beraverasiz, Ilyosxonga deb turibdim. Naqdicha balantasi tushirib turasiz deb. Ha, yo'q. O'zim men kelayotganda shab odamlar sezishadi ular. Yo'q. Bo'ldi. Yaxshi. Mana yana kirib xurmatdagi gullar sirasi o'tga talpinyapti. Sabab ishtahasi zo'rligidan. Ochlikdan emas, ko'rdingiz, qorim to'q. O'shanda ham bari ishtaha yaxshi aka. Ishtahasi zo'r. Mana, ko'ryapsizmi? Hammasi yana talpinib, zinjilasizlar, yoniq. Mana, mazza qilib salqinda damini olyapti mollar. Mana shunaqa. Endi hozir kishi. Dabiy hoji aka. O, bizni ko'lxonani ham ko'rsatib qo'y mana. Litvoy mol kelsa, aha. Sanjarbek. Masakasiga qaydalarni o'tga qisiladi bor. Aytga qisiladi, ha? O't ko'ryapsizmi? Mana bu yer suvi. Bu yerdan haydaladi? Yo'q. Ha. Bag'danmi? Bag'dan haydaladi. Ha. Maytda hammasi. Bu yerga tashqariga chiqaveradi. Mana shu yerda nechta mol sig'adi? Abdulaka bitta. 20 ta sig'adi. Sig'adi hammasi mana shu yerda ponni ko'lqinlarni. Ko'lqinlarni mag'dan chiqaveradi. Yana mag'dan konverter bor aylanaveradi. Nari qoradan xuddi shuna qilib qo'ygan. Nari qoradan xuddi shuna qa? Asl uchun kelgan molni o'zimiz bir qator avtomatizatsiya qilib qo'yamiz. Bu hojatlar qiynalmasin, to'mitiriladi, abijlatiriladi. Juda yaxshi. Bu suvni turishi ham aka, yem deydi, suv ichadi, yem deydi, yotaveradi. Bemalol mazza qilib. Bemalol. Kecha bitta savol bo'ldi Sanjarbek. Aha. 20 ta nima? Qo'shtepa akalarimizga sotdingda. Qo'shtepa. Hoji akamlar. Farg'onani qo'shtepasin. Hoji akalar yaxshi insonlar ekan. Nima qildik? Nimaga sizlarni mollaringiz o'q normal edi. O'q normal edi. Aha. Ko'p joyda olamiz dedi, haligi bunaqa bo'lib qoladi dedi. Qo'yga o'xshab tushadi, uyga borib oq-yoq beryapmiz dedi, oshqozon ishlatib olyapmiz. Men tushuntirdim, biz kelishiga dedim, multivit turamiz, qoron qilamiz, ko'kin qilamiz, molni o'ziga kelgizamiz dedi. Yib qurg'anaqa berimizda. Charchoqdan yana ham tez chiqaramiz. Charchoqdan tez chiqaramiz, keyin silos beramiz, ashunaqa qilib sekin-sekin molni o'ziga zo'r kelgizib qo'yamiz. Ichi zo'rib qoladi. Borasiz, berasiz, yo'radi vangillar. 3 kundan keyinda dam olib qolon bo'lmaydi bizkilar. Birinchi kundan qaytadi bizkilar. Mana yemishlar ko'ryapsizlarmi? Somon bilan silos kepek aralashtirib qo'ygan. Ich tuzlarigacha ham bor. Mana shunaqa qilish keraklar. Nima dedingiz? Xudoga shukr aka, yemni o'zimiz bu ishni boshlashdan oldin yemni ham tayyorlab olganmiz da. Ham yoqqa tayyorgarlik ko'rilgan. Zaxira bor. Zaxira borligi uchun. Albatta. A silosni oshiqdan sotdik-ku aka. To'ppa to'g'ri. O, silos ko'ryapsizmi? Nari ham mana sotib yubordim aka kichkinani. Nari tomon sotilib ketgan. Ha, bir 250 tonnani sotib yubordim-da. Kuzgacha yetadigan zaxiraingiz bor-a? Ha, yana уже boshlayapmiz. Xudo xolasa. Dehqonlar bo'lib ketdikcha. Shunaqa bo'ladi endi. Hamma yo'q qilasizlar, iloji yo'q ekan. Qani, bu yoqda doktorxonamiz. Doktorxonadan chiqishadi bular. Mana shu yerdan ukollarni oladi, boshqa qiladi.
زینچ خورده شد اوت لامی برادر ما کت خرور یا بزکیه هست ما داشت رو ما یکی داشت اولمی اولمی دیو خیت دادم اولم لایه اوت لایه آن هم لایه یکیم هت بیت ده چون اگه یکیم باش یکیم باش ویژن کیت داد علی آقایت هم ولی دزدی که اولم لایه باش بوده مزه قلبه آه باشید تا کامو ولن دبلا که من دکه گپله. علی فرت داشت 10 باش کشته 10 باش چی نبز باری داره که. آها. 15 اونسیدن 15 بونسیدن دی. چی نگاه که. اشته حالا یخشیم کنده چی خوب دیم ولاد. قبلا کشته ماست. برادرم اکه چی نه مال ماست. ایلو اجازه بوینه ماست که توی اکه تخمینه. بوینه یکی کیلو دیگه میشه. شو میانه چه بدم میتونه آشوب یا آب بده 10 میشن دیلیک. اشانده. او نشه بدم میتونه دیلیک. خویانه میانه چه بده 10 بود سخت کردی نکات داره. برو بیش. اساساً برای بیشی مالدارم از کوپر داره. من مالدار کیله. کی تو دامسی؟ من مو مالدار من. کل ساعت آرکالاره بله که. من مو نگری. حالا کنکه مال دیگر لاریه ده. آه. نمالگی نبودیس نه؟ ها. پروست ابیس کنید لاریه. پلیینگ رو خالات نم چکارش که حرکت خلی ابست دور ساکه. ها. اشتی سوی نمکش واده سو ماسمو؟ یا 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 از این طرف تو دلود نمیگه. یلوس خان نمادی هست بله گه. بله گه مکه. آها. خوب بله ارده نرخ. دو حالاست 8 یارم نباش لیمیز اکی. 8 یارم نباش لیمیز خوب. چنین که اکی. 8 یارم نباش لیمیز من. دو حالاست. دو حالاست. بله گه سو بیلودم اکی. اشتی افسرده خودم اتکی گلر. 8 یارم میلیون سوم دن باش لنده. خوب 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 خوب. 9 یارم میلیون گه. چی؟ السلام علیکم. از یکی؟ یخشی میسید؟ بلو رم اکه؟ وحشی بلو رده بلو رده بس وحشی بلو رده این یامانه بیت جایگه ده؟ این یامانه اکه بیت جایگه این قزقه بیت دایتین حاج اکه؟ راستن بیرسن 88 دن؟ کت دی مه؟ تفادیز مه؟ ایشتی لده خودم اتکی کلر اشتی از سراغ 88 دن 8 میلیون 800 میلیون سوم دن بیت جوایگه اچی یابد خواجه کمی اچی کول میشوند اوشه کنده یه 100 میلیون حرق بدم اند. بودن قاسه کم نه کم ولار خورم اتکی گلر کیت بیت جوایگه یکی نمیاد تاس بیت جوایگه بودن قاسه شرخانده ولار دماد زاکه آنها شرخانده من بکیت من بیا و نه حالا سه جوانی صاحب سیلیاس خان من اکیم ولار بیا نبود کیوسات پیو راسته سال چرو واسه واسه ولار بیگ بلار گه سو بیل ما افتاده یه نه حال یه نه کلپ بر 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 کدوم آسیزم بلو داد لیکن کلپ کلپ خودم اتکی کلر کوریشیز گیم باشکاریز گیم نمیم از شنید تلفن خودت جنات آسیزم بلو داد زکل تاش تاش تاشی اسم سالچی حال بیت مانگه بدم میلیون تاشی زد 500 میلیون 10 میلیون تاشی اسم یا 100 گی بالا کات کاتگی تاشی زد بلو داد بلو داد که کاتگی تاشی زد بلو داد داخل است شو بلند دستگی تو داد اشتباه یه پل 87 دن کلر Uzbekistan لبوشی که زیگ دست هکه بوده. دو حالا سه Uzbekistan ده شو اسفالت چیه سعیم ادرا بدر کوچه لاره بولادی؟ ماشین روسه بود. ماشین روسه بود کرسه بود نه که؟ دو حالا سه. دو حالا سه. اگر بیتیک تو اون ندیم بسه؟ یک تگ هر دوام میده دست هکه همیز باره که؟ یک تگ هر دوام میده. وادی بولا. با خیلی شو 5 تا گنج دست هکه خبرم سه دو حالا سه که؟ سامان قنگه ماشین تیار. ماشین مالان زوره که ماشین مالان اوت کنیم سپر تحسین چکار دیگه؟ آها عرشن اکر آقایی که تحسین چنگه نمه بولد؟ نسی خولد؟ تحسین تاکمیز کلده خیلیک؟ بلاغ باشتامان دن کلده داشت مثلا انجام بلاغ باشتان کلده داشت مثلا تاکمیز که آقایی چیده نگه عرشن شریکی که اکم هستی؟ بیده سپیتسنه که ساته دیده عرشن گوشه پیتر اکم بویا که؟ او کت های دیگه اونه بیاکه من اکه ات آره دکورم میگویت یه نماس اکه تاسی نه توکس خویدی بونیم توکس خویم از دیند بیام کیتو رادم ه توکس یکی تو راد که بیام آنها و بول عبدالکی کس تو آلمی یک نشده بله که سو بیرو رویی داخلسه دوماتی گلر کیو راستل بیم ولاد، مال لذت لج باشه. هر چی دست بوده است که حرکت کردیم. نومون لذت کرده، گاز بوسه است. انشالله، ایلیاس خان، مشت خدمت ده. با خلاصه کلیش اوراده، انشالله، شدت هم زکه. بله.
Rahmat, hurmatli akalar. Hammamiz chorvamizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa mollardan boqishlik nasib qilsin. Sog' salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammalaringga rahmat.